Uzatma. Chap qanotdan hujum davom etadi. Yer maydonchiga uzatma ham yomon emas. Safarov, Safarov zarba va gol! Buxoro jamoasi uchrashuvda hisobni ochmoqda. Kuchli zarbasi evaziga Umidjon Hamroyev darvozasini ishg'ol etdi. Takroran ko'ramiz. Bu yerda Samuel yelkamelga kurashda Safarovga imkoniyatni boy berib qo'ygandi. Hujumlarni qo'llab-quvvatlashda davom etyapti. Mana yana bir imkoniyat, zarba berildi, darvozabon qaytardi, ikkinchi urinish va gol. Fayzullo Jumanqo'ziyev. G'alaba uchun juda muhim bir qadami bo'lib xizmat qiladi. Mana bu yerda darvozabon o'z rolini bajarib berdi. Keyin esa himoyachilar qo'rqilish kerak edi menimcha bu yerda raqiblarni. Samuel doimgidek yana xatoga yo'l qo'ydi, o'tib ketdi bu yerda. U to'pni olib qo'ya olmadi. 2-chi qavatda to'p Samuelga kelib tushayotgan edi. Boshman yaxshi o'ynaydi Samuel, lekin darvozabon buni his qildi va to'pni qaytardi. Gilyerme, Gilyerme va gol. Gilyerme'ning goli inobatga olinmoqda va o'zining debyut o'yinida yo'q. Oqtepa jamoasi tarkibida debyut golni urishga muvaffaq bo'lyapti. Zaxirada qarang, baribir hozir